Salom do'stlar, sizlar bilan Shohakram. Ba'zi bir sabablarga ko'ra Minecraft'im o'chib ketdi va shunaqa Minecraft o'ynashga to'g'ri kelib qoldi. Shuning uchun kechirib qo'yasizlar. Ayb kabi yurmaysizlar. Bu Minecraft'da endi dragon yo'q. Shuning uchun maqsadimiz oddiy. Lezerga borish. Bo'ldi hozir. Maqsadimizni eshitdingiz. Endi lezerga borish uchun kuchaysak ham bo'ladi. Hatto to'g'ri qishloqda paydo bo'lgan menga omad. Daraxt chopamiz. Albatta bu versiyada kompot uydan tashqari boshqa uylarda sandiq bo'lmaydi. Faqatgina kompot uyda bo'ladi. Bu qishloqda esa adashmasam kompot uyi bor ekan. Xo'sh. Bu yerda sabzlar o'rniga yana ekib qo'yamiz. Keyin bu yerga o'tamiz, lava bor ekan, lekin faqat 2 paqir xolos. Endi boshqa sabzlarni ham olsak bo'ladi. O'zimizga ovqat. Yana bu versiyada qishloqlarda somonlar ham bo'lmaydi, somon bloklar. Shuning uchun bunaqa versiya Minecraft'larni men juda yomon ko'raman. Shuning uchun men bunaqa versiyalarda o'ynashni yomon ko'raman. Shu versiyalarda o'ynamaganimga ancha bo'ldi. Men YouTube kanalimni ochishdan oldin faqat bas YouTube kanalimni ochishdan 1 yil oldin faqat shu Minecraft'ni o'ynardim. Boshqa Minecraft'larni bilardim, lekin bunaqa Minecraft'lar menga ustunroq edi. Va eng yomon tomoni bu yerda qishloqlar bilan savdo-sotiq qilib bo'lmaydi. Va bu Minecraft'larda golemlar ham bo'lmaydi. Yasasa bo'ladi-yu, lekin qishloqlarda golemlar paydo bo'lmaydi. Shuning uchun birinchi o'zimizga taxta yasab olamiz. Cho'pak, kirka. Endi shu yerda ko'laymiz. Bizga tosh kerak. Hech qayerda tosh chiqmayapti, yaramaslar. Hech qayerda tosh yo'q. Balki shu yerlarda tosh chiqib qolar. Nihoyat tosh chiqdi. Bu Minecraft'da piksellar strukturalari ham o'ta g'alati. Shuning uchun men bu Minecraft'larni o'ynamay qo'yganim, unutib tashlagandim. Lekin telefonim shunaqa katta versiyali Minecraft'larni ko'tarmay qoldi. Shuning uchun o'chib ketdi va shu Minecraft'ni o'tkazib, shunda video olishga to'g'ri keldi. Temirni ko'rmay qolibman. Qayerdan chiqdi bu temir bilmadim, lekin bu Minecraft'larda omadim kelyapti. Qanaqasiga shunchaki to'g'riga qara, yerdaga qarab ko'lasam temir chiqishi mumkin. Bu ehtimoli o'ta kam, axir yoki ko'pmi? Bilmadim, lekin bu ham bir omad. Sizlar omadlilarga yaxshi nechta temir bor o'zi bu yerda? Shu bilan 6 ta temir. Yana temir yo'qmi? Yo'q bo'lsa kerak, mayli.
Bu qishloqlar menga yoqmayapti, o'ldirgim kelyapti bular. Do'stlar, endi bu yoqqa ketamiz. Daraxt chopamiz. Do'stlar, endi xo'sh, men o'zimga uy qurishim kerak. Tepada ham uylar bor ekan. Shu yerga qurishganim. Bu uyni eshigi qani? Eshigini o'zimiz yaratamiz. Sen nima qilyapsan bu yerda? Yo'qol. Bizga bular kerak bas. Biz bu yerga o'zimiz narsalarimizni joylashtirsak bo'ladi. Endi sakraymiz. Bizga jo'n kerak. Men ko'proq qora divanda yotishni yaxshi ko'raman. Xo'sh. Bu yerda ochamiz. Keyin mana bunday qilamiz. Mana bunday. Sakraymiz. Va sakraymiz bu yerga. Kelamiz. Undan keyin versak yasaymiz, qo'yamiz. Divan nimagadir. Menga bitta joy yetmayapti ekan. Bitta joyni qayerdadir unutib qoldirdim shekilli. Qayerda tushib qolgan bo'lishi mumkin. Mayli, boshqa joyni topib bera. Galim qayerdan keldi bu galim? Mayli, bizga foyda. Mana bu galim sakrab ketyapti. Bu versiyalarda galim siljib ketadi ekan. 5 ta. Yaxshi, o'zimga qilich kirki yasashga yetadi. Xo'sh. Keldik. To'xta, hali biz Junob kelmabmiz-ku. Temir bilan bo'lib Junob kelish ham esimizdan chiqib qolibdi. Shu Junob ataylab qilyapti. Nega yugura olmayapman? Qornim och qoldi. Bu Minecraftda juda ham tez qorin ochqasa kerak va juda ham sekin jon to'lsa kerak. Shu oson joydan tushib ketdim. Xo'sh, divan. Nimaga bu divan qizil deyishingiz mumkin. Bu versiyalarda qizil divandan boshqa divan yo'q. Men paqir yasayman. Qalpoq. Mayli, yo'q, kirka yasaymiz. Keyin cho'pak va yo'q, qilich yasavoribman. Menda qilich bor edi-yu. Shunchaga mahmoq bo'lamanmi? Mayli, yaxshi. Endi boshqa galim qidirish kerak. O'zi shu galimdan boshqa galim yo'q. Endi 2 yil kutishimiz kerak. Yana men o'zimga oziq-ovqat to'plab olishim kerak.
Bu artıq US'dagi ortiqchalik qilmaydi. Ana endi maxluqlar bilan jang qilaman. Ketdi tez. Hammangni yo'raman. Hamma yo'qda yoriq qilamiz. Mana. Negadir shu gul yoqmayapti. Ikkita tushdimi? Ko'zimga shunday. Yo'q. Men bu gul bilan bo'lganimda meni maxluqlar o'ldirib ketishyapti. 4 ta. Qanaqasiga bu mangirda bittalik gul 2 tadan tushyapti. Ishongilarim kelmaydi. Bu Minecraft teksturasiga hattoki qusvorgim kelib ketyapti. Bu maxluqlar jonga tegdi. Hop. Shunday qilsam bo'lar. Uxlay emas. Turamiz. Qotiymiz. Yana yerga kovlasam temir chiqarmikan a? Sinab ko'ramiz. Xo'p. Tanlaymiz bu yerdan. Burchakdagilarni tanlasam yaxshimikan? Mayli, shu yerdan ko'raymiz. Temirmi? Ishongilarim kelmayapti. Ko'lagan joyimdan temir chiqyapti. İşte temir 12 ta. Demak bu yerda 6 ta chiqqan. Shunchalik qayerdan keldi? Xo'sh, hozir men parkurchiligimni ko'rsataman. Mana. Hozir bularni yig'ishtiraman. Va menga kengroq joy kerak. Yana bu Minecraftda qo'ylardan go'sht tushmaydi. Qanchalik qiladi? Ya'ni qo'yni go'shi yo'q. Menga ko'pgina loy kerak. Bunisini bu yerga. Endi bu temirlarni biz eritib olishimiz kerak. Sakraymiz, lekin chiqib bo'lmaydi. Men parkur mahoratimni ishga solib chiqib ketaman. Tayyor. Endi topgan bechkamizni qo'yamiz va hamma temirni solamiz va tayyor. Xo'sh. Endi biz daraxtlarni chopsak ham bo'ladi. Xo'sh, kattarog'idan chopish kerak. Masalan, mana shusidan chopdik. Do'stlar, kechirasizlar. Kimdir telefon qilyapti, videoni pauza qilib turib. Do'stlar, kechirasizlar. Kechirib qo'yasizlar. Dadam telefon qilib qoldi. Nima qilyapsan dedi.
Men video olyapman dedi. Hali videoga olyapman. Haliganda videoga olyaptirmadingmi dedi. Men yo'q dedim. Minecraft nimagadir o'ta zerikarli. Qishloqdan surish kerak. Lekin bu yerda cheksiz siz temir bor. Xo'sh, chiqamiz. Sizlar bu Minecraft'da o'ynab juda ham zerikib ketyapman. Hatto hech nima qilgim ham kelmayapti. Bo'ldi, paqir tayyor. Endi shuncha chopgan daraxtimizni taxtaga aylantirish kerak. O'zimizga boylar eshigidan eshik. Bu Minecraft yaratgan odamni tomi ketgan. 3 ta eshik. Qalay? Qanaqasiga bitta blokning ichiga 2 ta eshik qo'yib bo'ldi. Ishongim kelmayapti. Bu Minecraft menga borgan sari yoqmay boryapti. Endi biz o'zimizga kerakli narsalarni solib yo'lga chiqamiz. Endi biz o'zimizga sandiq yasashimiz kerak. O'zimizga kerakli narsalarimizni solamiz. Faqat keraklilarini solamiz. Hamma kerakli narsalarimizni solib qo'yamiz. Ular albatta bizga kerak bo'ladi. Va qishloqdan ketib oziq-ovqat to'plagani boramiz. Agar tirik qaytsak, oziq-ovqatlarga ega bo'lamiz. Agar o'lsak, hech nima o'zgarmaydi. Sehrli tayoqcha. Agar o'lsak, zapaska narsalarimiz sandiqda. Shuning uchun qishloqdan boshqa joyga suramiz. Yana bizga qayiq ham kerak. Verstak. 4 ta kasa yasavordim. Bexosdan bo'lib turadi. Hozir nima yasadim? Xo'sh, bizga lapatka kerak. Yes, yana kasa yasavoribman. Mayli, kema. Narsalarni olib qo'yamiz inventarga. Kemaga chiqamiz. Ye, bu katta daryo emasmidi? Men buni katta daryo deb o'ylabman. Mayli. Kema qirg'oqda nima? Yana bitta qishloqmi? Bu Minecraftda meni ko'p omadim kelyapti. Yoki buni kimdir uyushtiryapti. Sizlarga zonani ko'rsataymi? Nastroykasi juda ham oddiy. Yana meni skinim ajoyib. Ko'rib olasizlar. Qaranglar, qanchalik zo'r. Bu skinni o'zim yaratganman. Sizlarga tavsiya beraman skin yuklashda. Albatta bu telefonga ham o'zingiz ham yaratsangiz bo'ladi, ham boshqalar yaratganini ko'chirsangiz ham bo'ladi. U juda ham zo'r skin yaratadigan. Uning nomi Popular Skin. Mana bu sabzi Popular Skin. O'sha ilovani yuklab oling va siz ham xohlagan skiningizni yaratishingiz mumkin va hattoki boshqalardan ko'chirishingiz ham mumkin.
Albatta u ilovani yuklab oling. Yuklamasdan qo'ymang. Sizga skilllar kerak bo'lsa, men doim u skilllarni o'sha ilovadan olaman. Albatta u ilovani yuklashni unutmang. Xo'sh, do'stlar, o'yinimizni tugatsak ham bo'ladi. Bu eski g'alati Minecraftda yashash deb nomlayman bu videoyimning nomini. Ikkinchi qismini tomosha qiling va xayr.